Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun Jizzax Politexnik instituti logistika va servis kafedrasi tomonidan mashinasozlik texnologiyasi ta'lim yo'nalishi talabalari uchun maxsus dars mavzusi o'tilyapti. Bunda zamonaviy muhandislik dasturlarini amaliyotda qo'llash mavzusida ma'ruza mashg'ulotlari olib boriladi. Unga ko'ra asosan bugungi kunda transport vositalari umuman harakatga keluvchi vositalar, harakatdagi vositalarni zamonaviy turlari ko'payib ketganligini biz ko'rib turib ko'rishimiz mumkin. Mashina bilan bog'liq bo'lgan har bir sohaga mashina kirib bormagan, umuman texnologiyalar kirib bormagan sohaning o'zi yo'q. Buni aytib o'tishimiz kerak. Biz rivojlangan davlatlarda juda ko'plab malaka oshirishlarda bo'ldi. Bunda umuman texnologiyalarni eng zamonaviy cho'qqilarga ko'tarish, uni modellarini elektron tarzda yaratish hamda uni o'qitish bo'yicha yuqori darajalarga erishgan va buni ilmiy asoslar bilan ko'rsatishga harakat qilishadi. Biz ham xuddi shu dolzarb mavzuni bugungi darsimizda berishimiz mumkin. Albatta, zamonaviy so'zi muhandislik dasturlarini amaliyotda qo'llashda maxsus loyihalarni amalga oshirishimiz kerak. Bu loyihalar albatta bizda ishlashi shart. Buning uchun keyingi slaydni olib aytadigan bo'lsak, o'sha reja asosida mintaqada transportchi xodimlarni zamonaviy muhandislik dasturlar yordamida o'qitish hamda o'z sohasi bo'yicha har tomonlama yetuk mutaxassis bo'lgan kadrlarni tayyorlashdan iboratdir. Bunda albatta loyihalarni amaliyotga qo'llash, uni grafik ko'rinishda dasturlar yordamida kompyuterda ilmiy asoslash hamda uni amaliyotga qo'llash bo'yicha bir nechta etaplarni o'z ichiga oladi. Keyingisi. Albatta bizga hozirgi kunda eng zamonaviy dasturlarni juda ko'plab firmalar qo'llab ishlatyapti amaliyotda. Lekin mashinasozlik texnologiyasida ishlatilayotgan programmalar bilan biz tanishishimiz kerak. Undan eng oddiy va eng osoni bizda SOLIDWORKS degan programma va SOLIDEDGE degan programma. Bu eng dastlabki programmalar hisoblanib, ham ishlatish oson hamda amaliyotga qo'llash uchun aniq rejalarni beradi. Meni qo'limdagi kitob bu SOLIDEDGE V20 programma kompleksida avtomatik loyihalash tizimi asoslari degan kitob va bu muallif tomonidan o'zbek tiliga o'girilgan. Albatta avtomatik loyihalash tizimi orqali o'sha programmalar yordamida siz 3 xil formatda, ya'ni 3 fazadagi detallarni yasashingiz mumkin yoki o'sha programmalar yordamida, o'sha dasturlar yordamida o'quv kurslarini o'rganishingiz mumkin. Mana misol keltirishimiz mumkin. Microsoft Office programma dasturi ta'minotida bu bemalol SOLIDWORKS programmalarni o'rganish mumkin. Albatta, bu nimaga mo'ljallangan degan sizda savol bo'ladi. Bu muhandislikka oid bo'lgan chizmalar, umuman o'sha detallar yoki qurilmalar yoki o'sha mexanizm yoki o'sha mashinani mana shu programma yordamida siz loyiha qilib, o'sha chizib, harakatga keltirib, ustida aniq natija olishingiz mumkin. Mana buni yana qanday qilib tushuntirishingiz mumkin? Albatta, buni matematik modelin yordamida biz loyihani matematik modelini tuzib turib, unda natijani olib, eksperiment qilib, natijani olishimiz mumkin. Bunda juda oddiygina detalni olib turib, ishqalanishga bo'lgan ikkita detalni bir-biriga bo'lgan yuklanishda ishqalanishni biz ko'rishimiz kerak. Albatta, bu ko'z bilan qaraganimizda ko'rinmaydi. Lekin bunga qo'shimcha SOLIDWORKS degan programma yordamida o'sha yasagan detallarimizdagi harakatdagi nagruzkalar, ya'ni yuklamalarni aniqlashga bizga yordam beradi. Bu u darajada murakkab emas. Bitta kursimiz 2 oy, 3 oyga mo'ljallashgan. Oddiy bilmagan talabamiz ham birdan kelib, 3 oy davomida o'sha programmani o'zlashtirib, o'z bemalol mustaqil tarzda xohlagan detalni yasash imkoniyatiga ega bo'ladi. Shu kabi dasturlar bor. Albatta, AutoCAD dasturlarini o'z ichiga oladi. Bizga qo'shimcha yana PowerPoint o'shani tushuntirish uchun yoki Word, Excel, Adobe Photoshop, CorelDRAW dasturlarini qo'shimcha o'qitish imkoniyatlarimiz bor.
Bizde SOLIDWORKS profesyonel 2013 dasturimiz ixtiyoriy xohlagan qurilma yoki xohlagan detal yoki xohlagan o'sha sanoatga oid bo'lgan programmalarni o'sha programma yordamida biz loyihalashimiz mumkin. Endi biz mana shu ma'ruzalardan bizga qanaqa fanlar ma'ruzalar o'tiladi? Biz nimani asosan bilishimiz kerak degan savol turibdi bu yerda. Albatta avtomobillarni diagnostika qilish universal qurilmasi bizga zarur. Chunki bu bo'yicha bizda institutimizda ham bor, bu avtomobillarni diagnostika qilish bo'yicha zamonaviy qurilma. Bu bizga dastlabki transport vositamizning harakatini transport vositamiz harakatdagi va holatini aniqlab berish uchun bizga bu zarur. Chunki biz loyiha qilyapmiz, o'sha loyihani amalga oshirishda bu yordam beradi. Va asosan avtomobillar 3 qismdan iborat deb aytadigan bo'lsak, o'sha kuzov qismi, transmissiya qismi va ichki yon dvigatel qismi deb aytadigan bo'lsak, albatta dvigatel bilan bog'liq bo'lgan juda ko'plab ilmiy farazlar bor. Dvigatelni ishlash rejimiga bog'liq bo'lgan juda ko'plab konkret isbotni topgan natijalar bor. Albatta bizda yonish kamerasi, ichki yon dvigatellardan yonish kamerasi birinchi o'rinda turadi. Bu bo'yicha mana sıkış derecesini anıklaş boyunca mahsus kurulmalar yordamıyla testing, combustion chamber, compression denen mahsus muarızamız var. Bu muarızada talebelerimiz bana şu dvigatelin içindeki sıkıştıkça bağlıq bulgan parametreler, yani o şey yanış kamerasındaki halattan onun işleş mekanizmi geçe bulgan halatını tolu örgünüşke karatılgan muarıza hesaplanan. Bu elbette özde cüde katına kublab natijalar oladi. Buni yuqorida aytib o'tgan SOLIDWORKS programmamiz, SOLIDWORKS programmamiz yordamida talaba o'rganib, bemalol tahlil qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu yerda yana savol bo'lishi mumkin. Biz ixtiyoriy xohlagan dvigatelimizni yasab, uni ustida tahlil olib borsak bo'ladimi? Albatta, bunda bo'ladi. Xohlagan bu 4 taktli yoki 3 taktli, 2 taktli yoki 1 taktli bo'ladimi? Yoki o'sha 8 taktlimi? Yoki o'sha dvigatellarimiz 8 qo'shin deb ataladi. O'sha 8 ta quvvatga ega bo'lgan, taktga ega bo'lgan dvigatellarni ko'rishim mumkin. Va hokazo. Xohlaganini o'sha programma yordamida o'sha fazada chizib olib, injenerlik loyihalarni amalga oshirib, o'sha yerda tahlil qilish imkoniyati bor. Va keyingi ma'ruzamizda g'ildiraklab joylash burchaklarini diagnostikalash. Bu bizda yo'l bilan bog'liq bo'lgan. Ya'ni yo'lni ilash, yo'lda o'sha shinalarimizga ta'sir qiluvchi omillar, ya'ni transport vositamizga yo'l bilan bog'liq bo'lgan qoplamali yo'llar, shag'alli yo'llar, har xil yo'llar, tuproq yo'llari hammasi bilan bog'liq bo'lgan parametrlar aniqlashda bizda mana shunaqa ma'ruzamiz keltirilgan, bu yerda elektron tarzda bemalol olish imkoniyati bor. Endi albatta hozirgi kunda ekologiyaga bog'liq bo'lgan parametrlar juda ko'p. Transport vositasini yaratdik yoki o'shani loyiha qildik yoki boshqa qildik, uni birinchi o'rinda talabi ekologiyaga chiqayotgan zaharli chiqindi gazini diagnostikalash qilishimiz kerak. Bu ham 4-chi ma'ruzamizda berilgan, bemalol buni ko'rishimiz mumkin. Bunda ham ixtiyoriy dvigatelni, ixtiyoriy parametrni aniqlab, xohlagan natijani olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va keyingi ma'ruzamiz. Harakatlanuvchi sinash stentida tormozlash tizimi. Bu albatta tormozlash tizimi yo'l transport tizimi umuman xavfsizlik darajasiga bog'liq bo'lgan parametr hisoblanadi. Bunda ham o'sha transport vositasini tormozlanish holatida uning har bir bajarilayotgan vazifasini biz simulyatsion modelni o'sha programmalarda ko'rish imkoniyatimizga ega bo'lamiz. Buni o'rganishimizdan, bu ma'ruzalarni o'rganishimizdan bizga nima maqsad bor deganda, o'sha mashinasozlik texnologiyasi ta'lim yo'nalishlari ertaga albatta transport vositasini, o'sha mashinalarni yaratish bilan shug'ullanadilar va uni egasiga yetib borish, ya'ni iste'molchiga yetib borgancha bo'lgan parametrda har bir parametrni o'rganib, yaktil natija olish uchun bizga yordam beradi. Va zamonaviy dvigatel o'zini masofadan nazorat qilish tendensiyalari hozirgi kunda kuchayib bormoqda.